Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz obunachilar, aziz do'stlar. Mana bugun To'proqqal'a mahallasida, To'proqqal'a maskanida Navro'z olam, Navro'z bayrami tantanalari. Bugun Navro'zi olamning aziz mehmoni, mana siz bilgan, she'rlarini tinglagan ajoyib suxandon, qishloq faxriysi Safarvoy Sarimoy bayramning aziz mehmoni. Safarvoy og'adan ajoyib Navro'zga bag'ishlangan she'r tinglaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. O'zbekiston ahlina Navro'z ayyam muborak. Zaminga yashil to'nni kiygizib, do'stlar elimizga Navro'zi kelibdir. Analar qalbiday to'la mehrdan do'stlar elimizga Navro'zi kelibdir. Istiqlol nuridan, ko'klam navosidan, qalbim nuridan yuraklar uyg'onar, quyosh nuridan do'stlar elimizga Navro'z kelibdir. Do'stlikda barakat borlig'ini bilamiz. Elimiz ahliga baxt tilaymiz. Yaxshi kunlarimizga shukr qilamiz. Do'stlar elimizga Navro'z kelibdir. Yashang. Bog'imizda olma, o'rik to'la gul. Bayramni alqishlab sayraydi bulbul. Bizga tolay qilib, bizga tolay kulib boqqaniga shukur. Do'stlar elimizga Navro'z kelibdir. Safarboy qalbimda nurlar sochadir. Aziz mehmonlarga quchoq ochadir. Navro'ziga dillardan g'urur kechadir. Do'stlar elimizga Navro'z kelibdir. O'zbekiston eliga Navro'z kelibdir. Rahmat, Safarvoy og'a, sizga ijodiy barkamollik tilaymiz. Ko'p ko'p Navro'z bayramlarini ko'rish, Navro'zda mana shunday asharlar aytish nasib qilaversin. Sog' salomat bo'ling. Shunday dorilamon kunlar uchun doimo shukur qilishimiz kerak. Hammamizga muborak bo'lsin. Ma'lumotlik gunohdir. Bir zum o'ylab fikr qil. Ko'zlaringga dunyoni ko'rganiga shukur qil. Kimlar qo'ltiq tayoqda, kimlar alam firoqda, sog'lom ikki oyoqda yurganingga shukur qil. Rizqing tilab falakdan, qalma orzu tilakdan, bugun yurak yurakdan kulganingga shukur qil. G'iybatga ketma qonib, yashagin haq deb yonib, tong saharlar uyg'onib turganingga shukur qil. Qalbingda bo'lsin iymon, omonat ko'ksingdagi jon, tiriksan davri davron surganingga shukur qil. Yashama yolg'onda kam, yaxshilarga bo'l hamdam, ekkaning ne bo'lsa ham o'rganingga shukur qil. Deydilar dunyo bir kam, kim mag'rur, kim boshi ham, do'stlar ila jamuljam bo'lganingga shukur qil. O'tar shoshib umrlar, o'tkinchidir huzurlar, gunohingga uzrlar so'rganingga shukur qil. Ko'zlaring ko'rmasin nam, oltinga tengdir bu dam, o'ris yurtimda mahkam yurganingga shukur qil. Qayerda bo'lishidan qat'iy nazar o'g'il qizlarimiz sog' salomat bo'lishsin, yaxshi yurishsin, hammasiga bayram muborak bo'lsin. Xayrlashib qo'yamiz. Bayramingiz muborak. Bo'lsin. O'zbek elim, bayramingiz muborak. Bolalarim, qizlarim, ko'p yashang, bayram muborak.